uchun qiz bola do'zaxdan to'sadigan parda deganda bir inson qizini shunaqa tarbiya qilib qo'ygan bo'lsa. Allohdan qo'rqadigan, o'zi zaif va ojiz bo'lishiga qaramasdan faroizlarni chiroyli bajaradigan qilib qo'y. O'shining barobarida erini hurmat qiladigan, erini xizmatini qiladigan, uni rizosini oladigan qilib tarbiya qilib qo'ygan qizi bo'lsa, mana shu qiz otaga peshvo chiqarkan. Otajon, holingizga nima bo'ldi? Nima tashvishlanib yuribsiz? Aytarkan, ey qizim, ahvolim chatoq, tarozida savob amalim kamroq bo'lib qoldi. Mani gunohkorlar tomonga hukm qo'yilyapti. Savob izladim, ota-onamga bordim, onangizga bordim, akalaringizga, ukalaringizga bordim. Hech kim savob bermadi, noumid bo'lib qaytyapman. Shunda qiz aytarkan, otajon, nega mendan so'ramadingiz? Ey qizim, siz bir zaifa, ojiza bo'lsangiz, sizdan so'raganini hayo qildim. Shunda qiz yig'lab turib olar ekan, Allohga aytar ekan, ya Rabbi, men endigina balog'at yoshiga yetib, ota-onamning xizmatini qilay degan holatimda boshqa xonadonga chiqishga rozi bo'ldim. Ko'zini qorachig'idagi avaylab asragan qizini boshqa xonadonga berib yubordilar. Men ularning muhabbatiga, ularning xizmatiga tashna bo'lib o'tdim. Endi mana sen erimni rozi qilganliging va seni rozi qilganligim uchun jannatga hukm qilyapsan. Ya Rabbi, endi jannatda ham otasiz bo'lamanmi deb yig'lab turib olar ekan. Mana shu qizni hurmatidan otasini yoki onasini birga jannatga olib kirar ekan.